Probkalar og'irlikni ko'tarib berolmaydi desak, "Ya, nima deyapsan?" deydigan usta kelagi. Mana. Mana joyiga kelganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi, qaranglar mana. To'sin sifatida tashlab olishgan mana bularni. Unga oyog'ini osib tushirishyapti. Mana. Hammasi qo'yib yuborilgan. Butun boshli потолок mana. Ketdi. Ko'ryapsizlarmi? 12 santimetr, 13 santimetr osilyapti. Mana ahvol. O'shaning uchun ustalarni tender qilayotganda ishni sifatiga tender qilsanglar, ha, egilyapti mana. Mana потолок bit bo'lgan. Mana торговый qo'yib qo'yishgan. Ahvol. Biza kelib ko'ryapmiz hozir. Umuman buni ko'tarib qotirib bo'ladigan darajada emas. Mana hammasi tashlaganda. Okalar, o'shaning uchun ishni sifatiga qarab tender qilsanglar.